aytadi. Tadbirkorlik subyektlarini qo'llab-quvvatlashda ishchi guruhlarning hududlardagi mavjud holatlarini yaqindan o'rganishlari o'zining samarasini beryapti. Ularga maqbul kreditlar ajratish, yer uchastkalarini berishga erishilmoqda. Ko'plab maktabgacha ta'lim muassasalari davlat sherikchiligi asosida barpo etilyapti. Qoraqalpog'iston Respublikasida ham aholining ehtiyojlaridan kelib chiqqan holda ana shunday bunyodkorlik ishlari amalga oshirilmoqda. Ammo shu pallada tadbirkor faoliyatiga to'siq bo'layotgan holatlar ham afsuski uchrab turibdi. Hozirgi lavhamizda shu haqida batafsil fikr yuritiladi. Qoraqalpog'iston Respublikasida bugungi kunda 26 ta nodavlat maktabgacha ta'lim muassasalari faoliyat ko'rsatmoqda. Shundan ikkitasi Nukus shahrida joylashgan. Metrika nomi bilan yurituvchi maktabgacha ta'lim muassasasi 25 ta o'ringa mo'ljallangan. Bolalarimiz kelajagini o'ylab xayrli ishni boshlagan tadbirkorning yo'liga g'ov bo'lgan to'siqlarni bartaraf etishga hududda faoliyat ko'rsatayotgan ishchi guruhi tomonidan amaliy yordam ko'rsatildi. Maqsud Begimbetov 100 o'ringa mo'ljallangan umumiy qiymati 3 milliard 210 million so'mlik bolalar kelajagi deb nomlangan maktabgacha ta'lim muassasasini ochishni maqsad qilgan. Qurilish ishlarini boshlamoqchi bo'lgan tadbirkor kredit olish masalasida muammoga duch kelgan. Ishchi guruh vakillarining yordami bilan bolalar bog'chasining qurilishi ishlari uchun 111 million so'm mablag' ajratilib, ishlar boshlanib ketgan. Taxiatosh tumanida ham 10 ta xususiy maktabgacha ta'lim muassasasi qurilishi rejalashtirilgan. Ana shunday maskanlardan biri Do'stlik ovul fuqarolar yig'ini hududida o'z faoliyatini boshlashi belgilangan. Xo'jayli tumanida esa tadbirkorlar tomonidan 11 ta xususiy maktabgacha ta'lim muassasasi barpo etilishini rejaga kiritgan. Shundan 8 tasi yangidan qurilishi belgilangan. 5 nafar tadbirkorga 8 milliard 981 million so'm miqdorida 1% davlat kreditlari ajratilgan. Halol xulus tadbirkorlarga ko'p yordamlar qilinyapti. Bundan ularning hammasi ham oqilona foydalanyaptimi? Tadbirkor Rahat Utipov Murtazabiy ovul fuqarolar yig'ini hududida 120 o'ringa mo'ljallangan umumiy qiymati 6 milliard 462 million so'mlik maktabgacha ta'lim muassasasini ochish uchun bank bilan 3 milliard 816 million so'mga bitim tuzgan. Avgust oyida bankdan 1 milliard 488 million so'm kredit olgan. Samonkul ovul fuqarolar yig'ini hududida umumiy qiymati 6 milliard 364 million so'mlik maktabgacha ta'lim muassasasi uchun yana shu tadbirkorga bank tomonidan sentyabr oyida 1 milliard 520 million so'm mablag' berilgan. Shuningdek, ushbu tadbirkor Nurli yo'l mahalla fuqarolar yig'ini hududida maktabgacha ta'lim muassasasi qurish uchun ham bankdan 1 milliard 388 million so'mlik mablag' olgan. Tadbirkor qurilish ishlarini 3 oyda nihoyalash kerak bo'lgan, lekin qurilish ketayotgan obyektlarning bittasida endigina g'isht terish boshlangan. Ikkinchi ovulda esa binoning birinchi qavati zo'rg'a ko'tarilgan. Uchinchi hududda esa bino poydevorini qurish hali yakunlanmagan ham. 3 oy vaqtinda shunda balalar bog'chasi topshiruv kerak edi. O'zimning javobgarlik sezmovchilik sababidan jumsa o'tkazib bo'lib qoldi. Javobgarlik sezgan holda yilning oxirina kelib uch obyektni o'zaqda topshiraman. Endi tadbirkorman deb yurgan Rahat O'tepov qurilish uchun ajratilgan mablag'larni qayerga va nimalarga sarflaganini Qoraqalpog'istonda faoliyat ko'rsatayotgan ishchi guruh a'zolariga tushuntirib berish kerak bo'ladi. Jarayonlar boshlangan.